Yani kichkinagina farzandingiz bor, tasavvur qiling. Farzandingiz bor. Ko'pchilik ota-ona nima qiladi? Yaxshi o'qishing kerak, yaxshi o'qishing kerak, yaxshi o'qishing kerak deydi. Yoki yaqinda bo'lgan bir holat bor. Bir ayol nabirasini olib kelyapsizlar. Dedi, Firdavs dedi, men bolamga hamma narsa qilib berdim dedi. Nabiram dedi. İstagan narsasi muhayyo qilib beraman dedi, lekin bu singlisini uradi dedi. Bu birinchisi. İkincisi, jahli chiqqan vaqtda kalta ko'tarib orqamdan urushdan ham taft tortmaydi. Mani urushdan ham qaytmaydi. O'qishlari ham unchalik yaxshi emas. Shuni bilmayapman sababini. Mehr ko'rsataman, g'amxo'rlik qilaman, hamma narsasini olib beraman. Nima uchun? Keyin suhbat jarayonida shunaqa narsa aniq bo'ldiki, ya'ni so'zlardan noto'g'ri foydalanish bo'ladi. Aytadi, sen aqlli bola bo'lishing kerak. Sen maktabda yaxshi o'qisang, seni hamma yaxshi ko'radi. Sen singlingni urayotgan bo'lsang, sen yomon bo'lasan. Singlingni urmasang, yaxshi bola bo'lasan. Endi qarang, so'zlarni tahlil qilib ko'ramiz. Sen yaxshi bolasan, yaxshi bola bo'lishing kerak. Hozir qanaqa bu? Hozir sen yomonsan, qachondir yaxshi bo'lishing kerak. Ko'ryapsizmi? Sababni. Endi qarang, sen maktabda yaxshi o'qisang, hamma seni yaxshi ko'radi. Hozir buni kim yaxshi ko'radi? Hech kim yaxshi ko'rmaydi. Ko'ryapsizmi? So'zning ma'nosi. Ya'ni bola o'zi bilmagan holatda shu vaziyatga moslashadi. Ya'ni on qabul qiladi. Bola so'zlarni ma'nosini emas, to'g'riligicha qabul qiladi. Ya'ni tafakkur shu darajada qabul qiladi. Singlisini nima uchun uradi? Chunki unga hech kim maslahat qilmaydi. Har doim bunga tavsiya beradi, maslahat beradi. Va bu singil nima qiladi? Qaysidir ma'noda singlisini azob berish orqali o'zini borligini ko'rsatishga harakat qiladi. Eng qizig'i nimada bilasizmi? Bir kungina munosabat o'zgarganidan so'ng o'sha qarash ham qaysidir ma'noda bolani munosabati ham o'zgardi. Birgina o'sha onasini yoki oila a'zolarini bolaga nisbatan munosabat o'zgardimi? Bolani ham atrofiga bo'lgan munosabati o'zgardi. Nima uchun? Chunki ota-ona shart qo'yishni to'xtatdi. Seni shunchaki yaxshi ko'raman. Borligi uchun yaxshi ko'raman. Bo'ldi. Sen yomonmisan, yaxshimisan, bundan ahamiyati yo'q.